Do'stlar, mana shu har aylanganida donasidan 700 so'mdan pul qolaverar ekan. Mana bu yarim o'ralgani 750 dollar bo'ladi. Mana bu polni o'ralgani 800 dollar bo'ladi. Mana bu polni ochig'i do'stlar 700 dollar bo'ladi. Dastlabkasini qilib beriladi, 3 yil garantiyasini beriladi. Komplektida 3 xil nasatkasi bo'ladi, tenti bo'ladi, avtomat pechati, stuli, mana bunda reskasi bo'ladi. Xohlasangiz ismingizni ham yozib berishimiz mumkin. Bundan tashqari mana bunda kirsovlarni bemalol soatiga 1000 donadan ishlab chiqarsa bo'ladi. Bir donasidan 700 so'm qoladi. Bir soatda 700 ming so'm pul topasiz. Bu degani 700 ming pul topish uchun harakat qilib sotishingiz kerak. Bundan tashqari mana bu xomashyolarimiz bor. 1 kilogramm 11 ming so'mdan bo'ladi. Dastlabkasini qilib beramiz. Oq sarig'i bo'ladi, qizilrog'i bo'ladi. 11 ming so'm eng zo'ridan bo'ladi. Xohlasangiz 10 minglikdan ham qilib beraveradi. 11 ming so'mlik hidi juda ham shirin bo'ladi. Apparatga 3 yil garantiya beramiz. Xomashyolarga ham garantiya beramiz. Kimgadir xomashyo hamda kirsovun apparatlari kerak bo'lsa, ekran tagida telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol zakaz qilsang bo'ladi. Endi Koreyadan, Rossiyadan, Qozog'istondan qaytishni davri keldi. Xohlaganingizcha mana bunda kirsovlar ishlab chiqarib, O'zbekiston sharoitida bemalol zopil topsangiz bo'ladi. Ekran tagida telefon nomerlari bor, aloqaga chiqaverasizlar.